Erkebulan aktyor video chiqaribdi. Мына Абдумалик дегенде вообще ұят жоқ екен, возраст сыйламайды екен. Мен одан 10 жас үлкенмін да, маған жарайды да, мен қоя берші, маған вызов тастап, әңгіме айтып жүр ғой. Бірақ анау әкеңмен жасты адам неменеге ұрасың? Пенсионер, пенсияда жүрген адам неменеге ұрасың? Сен ұялмайсың ба? Сен де қолың сырқырайды ертең. Bu gapimni достойный мужик lar, понятия si bor bolalar, aqli bor bolalar ma'qullaydi. Erkebulan, Oktagon liga mani ligam emas, akamni ligasi emas, u Qozog'istonni ligasi u. Oktagon liga kimni bersa, men urushaman. Yosh katta bo'ladimi, kichkina bo'ladimi, menga farqi yo'q. Men tayyorman. Kimni bersa, men urushaman. Erkebulan, internetdan болтоваться qilyapsan, piar qilyapsan, bo'ldi, shu narsa aqling yetib, to'g'rimi? Дух ing ham yetsin urushishga. Давай, bu спортивный интерес. Urushasanmi? Urushsang, men любой время urushaman san bilan. Aqlim ham, дух im ham, kuchim ham yetadi. Bo'ldi, internetdan болтоваться qilma. Urushging kelmasa, bo'ldi, temani yop. Мужик lar, shu videoni aktyorga tashab qo'yinglar.